imkoniyati cheklangan bolakay sumkasiga diktofon solib maktabga yo'l oldi. Oradan 2 kun o'tgach maktabdagi 2 nafar o'qituvchi ishdan haydaldi. Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Maktab bolakaylarini yoshligidan atrof muhitni o'rganishni, turli yoshdagi odamlar bilan muomala qilishni o'rgatadigan daryo hisoblanadi. Yana maktabda bolakaylarni ustidan tazyiq o'tkazadiganlar ham uchrab turadi. Bunday tazyiqlarga uchraydigan bolakaylarni o'qish ham orqaga tortilib ketadi. Bugungi hikoyamiz 12 yoshli Kanden ismli bolakay haqida bo'ladi. Kanden va uni onasi Luizana shtatidagi Baton Rouge shaharchasida istiqomat qilishardi. Aynan shu shaharda autizm kasalligiga chalingan bolakaylar uchun maxsus maktab bor edi. Kanden onasiga vrachlar o'g'lini ruhan ezilayotganini aytishadi. Ana shundan keyin uni maxsus maktabga o'tkazishadi. U maxsus maktabda o'qituvchilar mehriga va o'quvchilar bilan tezroq til topishib ketishiga umid qilgandi. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va soch to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Lekin aksincha bo'lib chiqdi. Odatda Kanden juda ham xushchaqchaq yurar edi. Lekin maxsus maktabga o'tgandan keyin u juda ham xomush yuradigan bo'lib qoldi. Uning onasi bu hol yangi maktabga ko'nikib ketsa o'tib ketadi deb o'yladi. Lekin bunday bo'lmadi. Onasi hamma savollarga Kanden sukut saqlab javob bermay turaverdi. Shunda ayol boshqacha yo'l tutishga majbur bo'ladi. U o'g'lining sumkasiga diktofonni joylab maktabga yuboradi. Keyin esa bu diktofonni eshitib ko'rib, dahshatdan anchagacha o'ziga kela olmay yuradi. Ma'lum bo'lishicha, uni o'g'lini o'quvchilar emas, unga mehr berishi kerak bo'lgan o'qituvchilar ezg'ilab, xo'rlayotgan ekan. Diktofonda shunday gaplar yozilgan edi. Nimaga daftaringda hech narsa yozilmagan? Boddiy harflar-ku. Shuni ham yoza olmaysanmi? Bolakay nimadir demoqchi bo'ladi. Sen bitta ham harf yoza olmaysan. Ana shuning uchun ham sen boshqa bolalar bilan bitta partada o'tirmaysan. Buni onangga ham aytib qo'y deydi. Bundan tashqari yana bir o'qituvchini ham gaplari yozilgandi. Ko'ramiz. Bu bola oddiy maktabda qanday o'qirkan? Bir kun ham chiday olmaydi deydi. Ma'lum bo'lishicha, bunday hol maxsus maktab uchun oddiy holdek ekan. Bunday muomala ancha yillardan beri odat tusiga aylangan ekan. Kandenning onasi o'z intervyusida o'quvchilar bilan hech kimni bunday muomala qilishga haqlari yo'q ekanini aytadi. U ayol diktofondagi gaplarni internetga joylaydi va Xalq ta'lim vazirligiga bu holni hal qilishlarini so'rab xat qoldiradi. Bu voqeadan keyin diktofonda gaplar yozilgan ikkala o'qituvchi ham maktabdan sharmandalarcha haydaladi. Maktab direktori Kandenning onasi Melisi bilan uchrashishga qaror qiladi, lekin Melisi rad etadi. Direktor diktofondagi gaplar internetda tarqalib ketganini, bu ikki o'qituvchi tufayli butun maktab nomiga dog' tushayotganini aytadi. Lekin Melisi bu holni maktab direktorlarini ham bee'tibor qoldirganini aytadi. Umid qilamizki, Melisi Kanden uchun boshqa bir yaxshiroq maktab topa oldi. Siz bu voqea haqida qanday fikrdasiz? Bu haqda albatta kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.